Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun men chorvachilik va ipakchilik fanidan 4-ma'ruza, ya'ni ipak qurti urug'ini jonlantirish usullari, jonlangan qurtlarni tortish va tarqatish tartibi bo'yicha sizlarga ma'ruza olib boraman. Ma'ruzalar asos reja asosida olib boriladi. 1. Haroratni asta-sekin ortib borish yo'li bilan urug'ni jonlantirish. 2. Haroratni o'zgartirmasdan, ya'ni doimiy muayyan darajada saqlash yo'li bilan urug'larni jonlantirish. 3. Inkubatoriyadagi urug'larni jonlantirish va kontrol tortish. 4. Jonlangan qurtlarni tortish va tarqatish. Urug'larni jonlantirishga qo'ygan vaqtda inkubatoriya havosi harorati urug'ning inkubatoriyaga qo'yilishidan oldin saqlangan zavodlar binosidagi haroratlar 1-2 gradusdan yuqori bo'lishi kerak. Agar urug' jonlantirishdan oldin necha darajada haroratda saqlanishi ma'lum bo'lmasa, ularni olib kelingandan keyin urug'larni 2-3 kun kunduzgi harorat 2-dan yuqori bo'lishi 10-12-13 gradus haroratlarda saqlanishi kerak. Ko'pgina hayvon va o'simliklar maxsus diferensial, ya'ni keskin farqlanuvchi jinsiy hujayralarga, ya'ni erkak va urg'ochi jinslarga bo'linadi. Erkaklik spermatozoidlar, ya'ni sperma urug' zon hayvon va turlarga kiradi. Urg'ochilar tuxum hujayra ishtirokida jinsiy yo'l bilan ko'payadi. Tut ipak qurti ham jinsiy yo'l bilan ko'payadi. Jonlantirishni bir necha usullari bor. 1. Usuli haroratni asta-sekin oshib borish yo'li bilan urug'ni jonlantirish. Bu jarayon qanday amalga oshiriladi? Biz urug' zavodidan olib kelingan urug'larni ma'lum bir haroratda 1-2 gradus hali saqlangan sovutgichlarda saqlangan urug'larni olib kelib, ularni maxsus inkubatoriyalarga joylashtirilgandan keyin har kuni kunlik haroratni 1 gradus, 2 gradusdan oshirib borish yo'li bilan, masalan 18-19 gradusga qo'yilgan bo'lsa, ertasi kungiga 20 gradus, keyingi kunlarga 21 gradus, shuni sekin astalik bilan 24-25 gradus haroratga olib chiqamiz. Ikkinchi usulida esa haroratni o'zgarishini, ya'ni doimiy muayyan darajada saqlash va olib o'tirish yo'li bilan jonlantiriladi. Urug'ni jonlantirishni ikkinchi usulda qo'llanishda inkubatsiya muddati 1-usuldagidan ko'ra 3-5 kun farqlanadi. Haroratni asta-sekin oshib borish usuli. Bahor sovuq kelgan yillarda ob-havo bir xil bo'lmagan va bahorgi qattiq sovuq bo'lishi yoki ertalabki sovuq bo'lishlari hollarida qo'llaniladi. Asosan ipak qurti tashqi muhit omillariga, ya'ni harorat, yorug'lik, namlik ga ta'sirchan bo'lib, faqat tashqi muhit orqali, ya'ni oziqa bo'lsa, bular qish oylarida ham jonlanishi mumkin. Shuning uchun biz bularga sun'iy inkubatsiya davrini amalga oshirtiramiz. Urug'dan xabarchi qurtlar chiqa boshlagandan keyin yana 1 gradus ko'tarishimiz mumkin. 25 gradus haroratga yetkiziladi va qurtlarni hammasi chiqib bo'lguncha shunday haroratda inkubatoriyalarda harorat shunday ushlab turiladi. Urug'ni inkubatoriyaga keltirilishiga qaradar zavodda qanday haroratda saqlanganini biz aniq bilmaymiz. Shuning uchun biz kelgandan keyin ular to'g'risidagi ma'lumotlarni ushbu jadvallardan olamiz. Inkubatsiya kunlari, urug'ni inkubatoriyaga qo'yilishiga qarab saqlangan haroratlari. 1. 10 gradus, 2. usulda 12, shunday qilib oshib harorat 16 kunga kelganda 25 gradus haroratgacha keladi urug'ni jonlantirish. Agarda biron sababdan ko'ra inkubatoriyada xona harorati pasayib ketsa, uni asta-sekinlik bilan ko'tarib borishga harakat qilamiz. Mabodo xona harorati me'yoridan 1-2 ga ko'tarilgan bo'lsa, unda namlikni ozgina oshirishga harakat qilib, xonani salqinlatiramiz va turli sepiladigan stimulyatorlardan foydalanib xonani namligini ko'tarib 25 gradusgacha tushirib olamiz. Va inkubatsiya davri mobaynida tut daraxtining kurtagini rivojlanish ustiga har kuni fenologik kuzatuvlar olib borish zarur. Agar tut daraxtining kurtagi urug' embrionida daraja qaraganda tezroq rivojlangan bo'lsa, unda biz haroratni ozgina yuqoriroq qilsak, jonlanish bizga nisbatan ko'proq tezroq rivojlanishiga olib keladi.
Urug'ni inkubatsiya qilishning ikkinchi usuli haroratni o'zgartirmasdan, ya'ni doimiy darajada saqlash yo'li bilan olib boriladi. Bunda asi urug'ni inkubatsiya qilish davrida qisqartirish zarur bo'lgan hollarda, ya'ni qurt boqishni tezroq boshlash zarur bo'lib qolganda, taqdirda misol uchun urug'ni inkubatsiyaga qo'yish muddasi keskin bo'lsa, shunda foydalaniladi. B varianti esa urug' zavodlarida nasl olinadigan tumanlarda bitta zotni urug'i bir inkubatoriyada bir necha muddatga qo'yish kerak bo'lgan hollarda amalga oshiriladi. V varianti esa urug' inkubatsiyaga qo'yilgandan oldin harorat 14 gradusdan yuqori haroratga joyda saqlangan. Yaxshi ma'lum bo'lgan hollarda ham foydalaniladi. Urug'ni o'zgarmaydigan, ya'ni doimiy bir xil haroratda jonlantirish birmuncha sifatli tushuncha, ya'ni shartli tushuncha hisoblanib, chunki bu usulda qo'llanilganda dastlabki kunlarda havo harorati keyingi kunlarga nisbatan pastroq bo'lishi mumkin. O'zgarmas haroratda urug'ni jonlantirish inkubatsiyaga bo'yicha havo haroratini ko'rsatkichlari. Bunda inkubatsiya kunlari bizda 10-10 kunga qadar 3-chi kun kurtlari jonlangan kun 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi kunlari bu yerda 24 gradusgacha olib kelamiz. 14-chi, 10-chi kunlari 24 dan 25 gradusga. Bu 1-chi, 2-chi, 3-chi kurtlari urug'ning jonlanib chiqqan kunlari, ya'ni xabarchi kurtlar 1-chi 25 gradusda, oq pillay o'raydigan duragaylar uchun ham, naslli pillalar uchun ham 25 gradus harorat kerak bo'ladi. Tuman bosh pillaxonalari tomonidan jamoa xo'jaliklarga biriktirilgan agronomlar shu xo'jalikda pilla berilishidan oldin haroratni aniq bilishi va ularga yetarli darajada issiqlik manbayini tayyorlab berish uchun vaqtida tejamkor narsalardan foydalaniladi. Inkubatoriyada qurt jonlana boshlanishi bilan inkubistlar bajaradigan ishlar yanada ortadi. Bu yerda inkubatoriyada asosan 3-ta inkubist faoliyat ko'rsatadi. Shu yerda jonlangan qurtlarni ko'tarib olish, ularni saqlash va massasini aniqlash, jonlangan qurtlarni o'sha yerdagi zvenolarga tarqatish ishlarini o'sha inkubatoriyada ishlar olib boradigan inkubistlardan foydalaniladi. Jonlangan qurtlarni massasini aniqlash inkubistlarga xatoga yo'l qo'ymaslik, pillakonlarga mo'ljallangan ko'p yoki kam miqdorda qurtlar beriladi. Asosan bir qutu qurtimiz 19 gram bo'lsa, ma'lum yetadigan darajada maydoniga va o'sha yerda o'ziga oziqqa yetadigan oziqasi borlarga ko'proq berishga foydalaniladi. Ushbu jonlangan qurtlarni tortish, tarqatish ishlari bilan o'sha yerdagi inkubatoriyada foydalaniladigan inkubistlar asosan foydalanadi. Bu yerda tushunmagan savollaringiz bo'lsa, aytasizlar, e'tiboringiz uchun rahmat.